yürekler sağınar, qıynaydı fıraq. Amma bu təşvişlər yokumlu bırak. Hayat soxmaqları qubarlı çəngli, uçraydı insanlar kibarlı zəngli. Aqara dünyalar körünər rəngli. Seni desən, men seni desən, yeganəm desən, birdanəm desən. Sen mənim üçün bir aləm desən, yeganəm desən, birdanəm desən. Sen mənim üçün bir aləm desən. Kiraver. Ha, kelasiz. Xo'jayin. Aytganingizdek, mashinani shahar chekkasidagi anhorga tashib keldim. Yaxshi. Hech kim ko'rmadimi? Hech kim ko'rmadi. Yaxshi. Boraver. Xo'p. Ha, shoshma. Menga qara. Shahnozani atrofida o'g'irlashib yurgan yigitni kimligini aniqla. Tushundingmi? Xo'p, xo'jayin. Ano, yonida yuradigan qizning ismi nima edi? Shahlo, xo'jayin. Shahlo, Shahlo. O'sha qiz bilan gaplashib ko'r. U bilish kerak. Lekin Shahnozani o'zini quloqiga yetib bormasin. Yaxshi, bajaramiz. Boray, bo'shsan. Xo'p. Келем, ортоқ тергөөчү. Качып турган экен. Taxminan nechilar edi? Ertalabki 9lar. Bu yerda nima qilayotgandingiz? Mashg'ulotga chiqqandik. Bir o'zingizmi? Yo'q, sheriklarim bilan. Sheriklaringiz qani? Mashg'ulotga ketishdi. Ichki ishlarga siz xabar berdingizmi? Aha, men xabar berdim. Bu odam ilgari tanirmidingiz? Yo'q, birinchi marta ko'rishim. Tushunarli. Assalomu alaykum. Nima bo'lib, tinchlikmi? Ha, o'ldirib ketishibdi. Buni kim topib olgan? Bu kishi. Ha. Buni topib olgan vaqtingiz yoningizda 9lar edi. Kim, sheriklaringiz bormidi? Og'aynilarim bor edi.
Nima, suvning yuziga chiqib turgan ekan? Yo'q, ana bu yerdan topib oldik. Ha, tushunarli. Sen hamma guvohlarni yozib oldingmi? Yozib oldim. Demak, hammasini yozding. Mhm. Yaxshi. Aytganday, tez tibbiy yordamga xabar berdingmi? Ha, xabar berdim. Yaxshi. Qotilga haqida kim xabar berdi? Shu yerda yurgan fuqarolardan biri. O'lini qanday chiqarib olishdi? Temirga ilinib qolgan deyshyapti. Nima? Uni bir o'zi chiqarib oldimi? Yo'q. Sheriklari bilan. Keyin ular mashg'ulot bor ekan, ketib qolishdi. Hamma ma'lumotlarni yozib oldingmi? Kim ular, qayerdan kelgan? Nima qilib yurgan bo'lgan? Ha. Yozib oldim. Tongi mashqda edik deyishdi. Tushunarli. Mayli, tez yordam chaqirding-a? Mhm, chaqirdim. Bo'pti. Hozir tez yordam ham kelsin, keyin birga bo'lar. Mhm. O'lik so'rib bo'lgan, uni hozir morgga olib ketamiz sud ekspertiza o'tkazish uchun. Qani olinglar. Sekin ehtiyot bo'linglar. Yaxshi. Qani yur. Hammasini yoz. Kerak bo'ladi. Davron. Bu jinoyat qaysi guruhga aloqadorligini aniqla. Nega endi jinoiy guruhga aloqador deb o'ylayapsiz? Chunki
Bu qotillik ortida katta jinoyatlar yotadi. Yaxshi. Sen ishxonaga qayt. Tushunarli. Aytgancha, hamma hujjatlarni to'ldirib, rahbariyatga topshir. Xo'p, bo'ladi. Mayli, ketdik. Alo. Alo. Nima bo'ldi? Mollar keldimi? Ha, keldi. Hammasini ehtiyotkorlik bilan tushirib, joylashtiringlar, tushunarlimi? Bir soatda boraman. Xo'p, tushunarli. Xo'p. Dildora, narsalarimni olib kering. Ye, men kimni ko'ryapman? Assalomu alaykum, dadajon. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingmi? Ay, jonim asalim. Yaxshi dam oldingizmi? Ha. Yaxshi keldingmi qizim? Yaxshi. Ishlaring yaxshimi? Shu nima borgan shahringda sal uzoqroq qolib ketadigan odat chiqardingmi? Tishdingmi? Yoki biror yarimtasi bormi deyman? Dada, odamni uyaltirmang. Hammasi joyida. Meni mollarim kelgan. Ularni joylashtirib qaytaman. U bu kim haqidagi gaplarni kelganimdan keyin gaplashamiz. Yaxshi o'tiring. Yaxshi, yaxshi borib kel. Gapir. Alo, xo'jayin. Mashinani ichki ishlar xodimlari topib olishibdi. Nima qilamiz? Jin ursin sanlarni. Ahmoqlar. Shu arzimagan ishni eplamadilaringmi? Ovozasi chiqsa, boshing bilan javob berasan, tushundingmi? Tushunarli, xo'jayin. Bitta ishni eplolmaysan. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Ahmoqlar. Landavor. Lapashanglar. Bitti işi iplolmaydı ya. Galvarslar. Assalomu alaykum. Kechirasiz. Bir narsa so'ramoqchi edim. Ke qizim, bu yerda turibdir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Shu mahallada turasizmi, aka? Ha, shu mahallada turaman. Tinchlikmi, o'g'lim? Qo'shningiz Sherzod Olimov haqida surishtiruv ishlari olib borilyapti. Tinchlikmi, nima qildi? O'sha Sherzod Olimov jinoyatchilarga qo'shilib qolgan. Mahallada birorta shubhali shaxsni ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Nafaqadagi odam bo'lsam, ko'chaga chiqmayman. Nevaralar bilan o'tiraman. Sherzod Olimovni birortasi bilan kelganiga yoki gaplashganiga ko'zingiz tushmadimi? 4 kundan beri ko'rinmayapti. Ism familiyangiz yozsa bo'ladimi? Mayli. Ayting. Jo'rayev. Jo'rayev Norbobo. Norbobo. Jo'rayev Norbobo. Shunday. Rahmat, amak, rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi boringlar. Mayli. Thank you.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Hormanglar. O'zi nima bo'ldi? Homiladorman. Kimdan? Kimdan bo'lardi? Kamol akadan. Endi nima qilmoqchisan? Bilmadim. Uydagilarga qanday aytasan? Bilmadim deyapman-ku. Sen ham yuragimni siqma. Kiring. Mumkinmi? Ha, sen miding, ke. Chaqirtirgan ekansiz. Abbos. Anhor bo'yida bir yigitning jasadi topilibdi. Shu ish bo'yicha borib Davronga yordam ber. Tushunarli. Yaxshilab tekshiringlar. Hech narsa diqqatingizdan chetda qolmasin. Tushundingmi? Keyin shu ish bo'yicha kechikpayt menga hisobot topshirasan. Tushunarli. Hisoboting chala bo'lmasin. O'tgan safarga o'xshab. Xo'p. Agar yana shunaqa chala yozib keladigan bo'lsang, qayta talab yozasan. Tushundingmi? Tushunarli. Bo'pti, ruxsat. Dildora pa? Kerak paytda topa bo'lsan bu xotinni. Ana, har doimgidek yo'q. Xudo. Nima qilay? Saidaxon. Qayerda yuribsiz? Yarim soatdan beri chaqiraman. Hujjat kelgan ekan. Boshim ko'ramanmi sizning hujjatlaringizni? Ko'nglimga hujjat sig'yaptimi hozir? Nima bo'lgan bu qizga axir? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Rahmat. Tinchlikmi? Bilmasam. Nima hamma yoq? Tuz yotibdi. Tinchlik emas. Shahnoza qani? Xonasida. Nimagadir kayfiyati yaxshi emas. Bir gaplashib qo'ysangiz bo'larmidi? Sen mana bularni yig'ishtirganda, ovqatini xonasiga olib chiqib ber. Xo'p bo'ladi. Hozir. Men o'zim bilan bir gaplashib olmasam bo'lmaydi shekilli. O'rta boshliq. Mana hujjatlar. Yig'ib keldim. Tanib chiqing. Jasadni birinchi bo'lib kim ko'rgan? Jasadni shu ertalab yugurib yurgan yigitlar ko'rib qolgan. Qayerda ko'rishgan? Anhor bo'yida. Qanaq qilib Anhor bo'yiga kelib qolgan bu jasad? Suvdan oqib kelgan menimcha.
qanday o'ldirilgan? Ko'rinishidan kaltaklangan. Keyin tili kesilib, anhorga tashlangan. O'rta boshliq. Menimcha kimnidir sotmoqchi bo'lgan yoki sotgan. Demak, qotillik qasddan qilingan demoqchimisan? Ha. Uning yaqin qarindoshlari bormi? Bor, ota-onasi faqat. Nima ish qiladi? O'tirib chiqqan. To'ra degan bir vallomati bor. Shuni yugurdagi. To'ra. Eshitganman. Nima deb o'ylaysan? U kimga halol bergan bo'lishi mumkin? Bilmadim o'rta boshliq. Yaxshi. U bilan birga ishlaydiganlardan surishtirdingmi? Ha, surishtirdim. Bir ikkitalardan ko'rsatma ham oldim. Aytgancha, ulardan birini chaqirganman. Agar ruxsat bersangiz, kirishadi. Yaxshi, chaqir, kirsin. Xo'p. Alo. Alo. Bo'z. Labay. Sizda gapim bor edi. Ha. Endi biz ko'rishmasak bo'lardi. Bu nima degani? Temurbek. O'zi men sen bilan gaplashadigan gap bor edi. Bir yaxshi ish bor. Yo'q. Endi ishlamaymiz. Kimdir bizni sotibdi. Tushundingizmi? Xayr, yaxshi qoling. To'xta, to'xta Temur, to'xta Temur, gap bor. Qo'limga tushsang, o'z qo'llarim bilan bug'ib o'ldiraman seni. Noshukur. Muttaham. Yaxshilikni bilmagan ko'rnamak. Assalomu alaykum boshliq. Va alaykum assalom. Ke, chaqirtirgan ekansiz. Ke, Davron. O'tir. Davron, Labi. Anhor bo'yidagi qotillik bo'yicha ma'lumotlarni yig'dingmi? O'ylab, o'yim oxiriga yeta olmayapman. O'ylashmas, ishlash kerak, Davron, ishlash kerak. Ishlayapman. Lekin amma yiqqan ma'lumot dalillarimiz bizga qarshi. Bu nima degani? Bu qotillik, buyurtma qotillik. Uni o'zim ham bilaman, buyurtma qotillikligini. Ana shu buyurtmachi kim? Shunisini bilolmayapman. Seni vazifang uni topish. Tushundingmi? Tushundim. Sizga bir gap aytmoqchi edim. Shuni aytsammi, aytmasammi? Nima gap ekan? Oxirgi paytlarda Temur akam o'zgarib qolgan. Qaysi Temur? O'zimizni Temur. Nimaga unaqa deyapsan? Meni 3 kundan buyon bitta ishga yuboradi. Qolaversa, to'daga kiraman desam, qarshilik qilyaptilar. Balki seni ayagandir, yoshliging uchun.
bo'lishi mumkin. Lekin nega bitta ishni qayta-qayta topshiryaptilar? Men o'ylashimcha endi bu taxmin. Timur akamni bu ishlarda aloqasi bor deb o'ylayapman. Nimalar deyotganingni bilasanmi o'zi? U tajribali xodim. Bilaman. Xo'p. Shunday ham deylik. Lekin unga seni asosing bormi? Hozircha yo'q. Men bu gaplarni sizga inobatga oling deb aytib qo'ydim xolos. Sen ishinga boraver. Kechgacha hisobotni tayyorlab menga topshirasan. Xo'p, tushunarli. Temur bilan o'zim shug'ullanaman. Unga indamay qo'ya qol. Xo'p. Kotiba. Labay. Temurni chaqirib yuboring. Xo'p bo'ladi. Shahnoz. Menga qarab yubor. Qani? Buyoqqa ketchi. Qani o'tir. O'tir. Qizim. Senga nima bo'lyapti? Hammasi joyida dedi. Biroz ishda charchadim. Yo'q. Ishdanmi ish qilib, men seni tushunmayapman. Asablaring joyida emas. Hamma narsani sindirib, hamma yoni xonavayron qilib tashlabsan. Qizim. Ke. Men senga begona emasman. Otayman axir. Ke ochiqchasiga gaplashib olaylik. U bola kim? Qizim. Sog'inar qiynaydi firoq ammo bu tashvishlar yoqimli biroq qalblarda sezilar hayajon titroq sen meni desang men seni desam qalblarda sezilar hayajon titroq